Hammaga assalomu alaykum, jigarlar, yaxshimisizlar? Sizlar bilan Toga. Короче, o'tgan safar bir videomda turnir haqida gapirib o'tib ketgandim. Короче, turnir bo'lyapti, boshlangan turnir. Mana shu rasm, короче, turnirlar qayerda bo'lyapti desanglar, Telegram kanalimga bemalol o'tib, men ham qo'shilaman desangiz, qo'shib qo'yamiz albatta. Va albatta keyin birinchi turnir, birinchi TDMrlar. Qani ko'ramiz videoni. Bu yerda TG Flay ham ikkinchi finalga o'tdi. Endi ikkinchi o'yinni ko'ramiz. Ikkinchi o'yinda video запись qilinmagani uchun shu yerda olganman. Короче, Vadi yutqazdi. Bu akamiz ikkinchi finalga o'tdi ikkinchi o'yinda. Hammasini ikkinchi finalda kutib olamiz ularni.